Yo'l qoidalariga amal qilish har bir harakat ishtirokchisining xavfsiz o'z manziliga yetib borishining garovi hisoblanadi. Ammo ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi o'zini ko'cha xo'jayini sanagan haydovchilar to'yboxona yoki mashinasini ko'z-ko'z qilish maqsadida ko'chada o'zining va o'zgalarning hayotini xavf ostiga qo'yib harakatlanishadi. Ijtimoiy tarmoqlarda guruh-guruh bo'lib harakatlangan va yo'llarda qoidabuzarliklar sodir etgan transport vositalari aniqlandi. 23 oktyabr kuni o'rtog'im to'yiga borib sakiz marosimiga qatnashib sal shug'ul qilib qo'yibmiz. Yo'l harakati qoidalariga zid holatda moshinada haydabmiz. Bu qilgan ishimdan pushaymonman. Qolgan shofirlarga ham boshqalarga ham bunaqa haydashlarni nima qilishlarni nima qilmayman, tavsiya qilmayman. Yo'l harakati qoidalarini buzganimdan pushaymonman. Akamni to'yiga zaksga chiqqan edim, bolalar bilan zaksga chiqqan edim, yo'l qoidasini buzib haydagan nega uchun uzr so'rayman. Boshqa shofirlarga ham shuni tavsiya qilaman. Yaxshi haydashda keyin shu yo'l patrul xodimlari meni nima qilib ogohlantirdi. Ma'muriy bayon nima desa shu qashqa qaytarilmaydi. Joriy yilning 23 oktyabr kuni soat 14:35 atrofida Jomboy tumani hududidan o'tuvchi 4K512 avtomobil yo'lining 2-kilometrida Jiguli, Nexia hamda Spark rusumli avtotransport vositalari qoidalarini buzib, to'y kortejida poygachi mashinalar kabi harakatlangan. Jiyanim Bahriddinni to'yiga shu zaksiga chiqqanim uchun, orqasini ochib haydaganim uchun shu jarimaga tushib o'tiribman. Shu qolgan haydovchilardan tavsiya qilamanki, orqasini ochib haydamasin. Guruh-guruh bo'lib. Tushuntirish ishlarini olib bordi, guruh-guruh bo'lib harakatlanmaslikni, orqasini ochish kerak emasligini tushuntirdilar. Ushbu qoidabuzarliklarni sodir etib, guruh-guruh bo'lib harakatlangan transport vositalari haydovchilari topilib, ushbu haydovchilarga nisbatan qilgan qoidabuzarliklar yuzasidan ma'muriy tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilib, haydovchilar ogohlantirildi. Hurmatli haydovchilar, sizlardan shuni so'rab qolamizki, yo'llarda transport vositasini boshqarish davomida, nikoh marosimlarida guruh-guruh bo'lib harakatlanmasdan, o'zingiz va o'zgalar hayotiga befarq bo'lmagan holda yo'l harakati qoidalariga amal qilib, transport vositasini boshqarishlaringizni so'rab qolamiz. Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari tomonidan ushbu transport vositalari haydovchilari aniqlanib, ularga nisbatan ma'muriy choralar ko'rildi. Hurmatli haydovchilar, qoidalarni buzmang. Doimo yodingizda tuting. Yo'l intizomni yoqtiradi. Qoidalar esa uni buzish uchun emas, aksincha rioya qilish uchun joriy qilingan. Bu kun Chingiz Norqulov, Bahodir Shafiyev, Samarqand.